salom barchaga bugun sizlar bilan birgalikda Premiere Pro da renderni tezlashtirish jarayonlari haqida ko'rib o'tamiz Xo'p, birinchisi pre render xo'sh pre render nima degani Pre-render degani render, render qilishdan oldin kadr umuman bizani mahsulot qanaqa chiqishini oldindan ko'rsak bo'ladi degani buning uchun biza sekuensiyaga o'tamiz sekuensiyada render into out knopkasini bossak butun boshli timelineni render qiladi agar sizlar mark in va mark out orqali mana bu oraliqni belgilab qo'ygan bo'lsanglar sekun orqali render into outni bosganda faqatgina ushbu oraliqni belgilab oladi va faqat shu yerda render qiladi buning uchun control shift x bosamiz so va bu belgilangan oraliqni olib tashlaymiz va undan keyin uh, render into outni bosadigan bo'lsak bizga butun boshli timelineni render qilib beradi va shundan keyin biza umumiy mahsulotni saxranit qilib ko'radigan bo'lsak render jarayoni ancha tezlashadi mana manabunaqangi yashil bo'lib turishi tepadagi time chizig'imiz bu bizda prerender to'liq o'tgani haqida ma'lumot beradi ushbu prerender jarayoni renderda yordam berish uchun mana bu yerda use yoqib qo'yish esdan chiqmasin render tezlashtirish ikkinchi yo'li bu hardway encoding hisoblanadi buning uchun render qilish tugmasini bosamiz as, ya'ni control m bosamiz control m bosganimizdan keyin mana bu yerda encoding settings degani bor mana bu yerda bizda o'zi har doim tanlab tanlash imkoniyati bo'lmasligi mumkin mobodo sizlarda software encoding turgan bo'lishi mumkin biz uni hardway encodingga bosib qo'yamiz agar sizlarda hardway encoding chiqmayotgan bo'lsa youtube kanalimizdan uh, boshqa videolarni ko'rishingizlar mumkin ya'ni hardway incodingi qanaqa qilib chiqarish haqidagi videoni uchinchi yo'li bitrate settings ya'ni uh, render qilayotgan paytda bitrateni bitradi vrmas cbrga ishlating bu nima degani mana bu yerda tushib ko'radigan bo'lsak mana ko'pincha bizda vibr one pas yoki vbr to pas bo'lib turadi mana bu yerda xuddi shu jarayonni cbr ga qo'yib qo'yinglar bu nima degani vbrni ikkita oraliqqa uh, minimum va maksimum oraliq ushlab turib faqatgina o'sha oraliqda hmm. kodirovka qilishga harakat qiladi dastur bu jarayonni esa ya'ni render jarayonni bu anchagina sekinlashtiradi sbni tanlasak bu o'rtacha biz bitta bitra oraliqqaib beramiz xuddi shu oraliqda har doim ushlab turadig degani emas uni tepasini ham yuqorisini ham ya'ni bir tushib chiqib o'ynab turadi bizar sibrni bitta o'rtacha oraliqqa berib qo'yamiz shuning uchun cbr tanlasanglar nisbatan tezroq render qiladi ho'p to'rtinchi yo'li bu bitreyni to'g'ri tanlash ya'ni kerakli bittray сохранить qilish bu nima degani agar siz youtube uchun video tayyorlayotgan bo'lsangiz full hd uchun sakkizdan o'n ikkigacha ikki k uchun o'n oltidan yigirma to'rtgacha to'rt ka uchun esa o'ttiz besh qirq besh o'rtacha atrofida mana tepada um, fpslar bilan yozib qo'yibdi qaysi fpsda necha uh, bira bo'lishi kerakligini bundan ortig'ini qilsanglar ham baribir uni youtube xuddi mana mana shunga tushirib qo'yadi yoki siz uh, klientni ishini qilayotgan bo'lsangiz mana bu yerda control mni bosib um, cvr tanlaganinglardan keyin misol mana uh, klient kelgan materiali yigirma bo'lsa ham sizlar uni qirqta сохраnit qilsanglar shunchaki ko'p joy ketadi va render jarayonini juda sekinlashtirgan bo'lasizlar shuning uchun iloji boricha klient sizga bitrate trayt nechi bo'lishini aytmayaptimi shunchaki kelgan materialni bitrateda сохranit qilinglar endi aytishinglar mumkin kelgan materiali bitrateini raytini qayerdan bilaman deb shunchaki birorta videoni olamiz ochamiz va unga свойства ni bosamiz свойстваdan keyin подробно o'tib ko'radigan bo'lsak hop mana bizga yoyapti корс передача данных mana o'n sakkiz o'n to'qqiz o'n sakkiz olsak bo'ladi ya'ni ushbu videoni montaj qilayotgan bo'lsak biz shunchaki сохранить qilayotganda ham uni bitrani o'n sakkizga qo'yishimiz yetarli bo'ladi baribir sizlar uni ikki barobar katta bit bilan сохранить qilib qolsanglar uni качествоsini o'zgartira olmaysizlar o'sha narsa o'sha joyda turadi faqat joyini katta qilib qo'yasizlar xolos beshinchisi kamroq layer ya'ni iloji boricha mana bunaqasiga o'n o'n beshtalab qator qilib tashlab man професsиональны ishlayapman qatorlar qancha ko'p bo'lsa shuncha yaxshi degani emas bu har bitta layer qancha ko'paygani sabab uh, sayin render jarayoni shuncha pasayib boradi shuning uchun shunchaki uh, har bir qatordagidegai uh, altta bosib turgan holda bitta bitta pastga tushirib qo'ysaar ya'ni barchasini bir qator qilib qo'yganinglar yaxshi alt bosamiz strelkani pastini bosamiz va barchasi bizda bitta qator bo'ladi ayniqsa bu ishni o'rgansanglar sizlar shu materialni koloristga yoki ovoz rejissyoriga bergan paytinglarda sizlarga rahmat aytadi shuning uchun iloji boricha hammasini bitta layer qilib ba ya'ni barcha videoni bitta layer qilib keyin render qilinglar e'tiborlar uchun rahmat charchamanglar prier pro zoro ikki siz bilan montaj haqida jiddiy gaplashamiz ellik uchta video o'n sakkiz soatdan ortiqroq dars o'zbek tilidagi birinchi mukammal to'liq darslik endi sotuvda batafsil youtube kanalimizda